İçkilikli mehmondorchilik. Bir kuni Abdurrahmon ibn Avf bir necha do'stini uyiga kechki ovqatga taklif qildi. Taom tortildi. Dasturxonga aroq ham qo'yildi. Ketma-ket qadahlar bo'shatila boshlandi. Hamma shig'il mast bo'ldi. Namoz vaqti kirganida safga turishdi. Imomlikka o'tgan kishi Kofirun surasini o'qiy boshladi, lekin eplay olmadi. Ayting, ey kofirlar, men sizlar ibodat qilayotgan narsalarga ibodat qilmasman oyatidan keyin adashdi. Holbuki biz siz ibodat qilganga ibodat qilamiz deb yubordi. Jamoatdan ba'zilar bo'lmadi, xato o'qildi dedi. Lekin bo'lar ish bo'lgan, namoz tugagan edi. Ertasiga o'zlariga kelishgach, kechagi voqeadan uyalib, yuzlari qizardi. Nima qildik? Bir marta shunaqa bo'lib qoldi, mast edik. Voqea atrofga yoyildi. Yuraklarni o'rtaydigan bu xabarni eshitgan Umar ibn Xattob roziyallohu anhu, Allohim o'zing bizga ochiq hukm bildir deya iltijo etib, Rasululloh alayhissalomning huzurlariga shoshildi. Masalani tushuntirdi. Haqiqatan qayg'uli voqea edi. Lekin Rasululloh janobimiz alayhissalom bu mavzuda o'zlaricha bir narsa demaslikka harakat qilib, buyuk Mavloning vahiyi hal etishini kutdilar. Ko'p o'tmay Alloh taolo o'z farmonini ushbu oyat bilan bildirdi. Ey mu'minlar, to gapirayotgan gaplaringizni bilmaguningizcha mast holingizda namozga yaqin kelmanglar. Niso surasi 43-oyat. Rasululloh alayhissalom mazkur oyatni xossatan Umar ibn Xattob roziyallohu anhuga o'qib berdilar. Chunki bu masalada u murojaat qilgan edi. Hazrati Umar tabiatan sharobning qat'iyan taqiqlanishini istar edi. Holbuki mast holatingizda namozga yaqin kelmanglar amrining yana bir ma'nosi sharob qat'iyan taqiqlangan emas deganidir. Ichishni istaganlar bu oyat hukmiga ko'ra yana ichaverishlari mumkin edi. Hazrati Umar, Allohim bizga ochiq bir hukm yubor deya niyoz qilib, Rasululloh alayhissalomning huzurlaridan chiqdi. Qullarining har holatini juda yaxshi biladigan buyuk Mavlo boshqa masalalarda bo'lgani kabi, ichkilik masalasida toqat ko'taradigan darajada bir hukm yuborishni murod etgan, shu sabab qat'iy hukm qilish uchun vaqt kerak edi. Buyruq darhol musulmonlar orasida yoyildi. Bilol roziyallohu anhu Madina ko'chalarida yurib, mast holatlaringizda nima qilayotganlaringizni biladigan bo'lganlaringizcha namozga yaqinlashmanglar, harom qilindi. Deb jar solib chiqdi. Ba'zi mu'minlar, demak, Robbimiz mast kishini huzuriga qabul qilmas ekan, ichishni tashlash kerak deya tavba qilib, ichkilik xo'rlikni bas qilishdi. Shunday bo'lsa ham, xufton namozini o'qigach, xurmo sharobidan bir necha qadah xo'plab oladiganlar hamon topilardi. Bomdod bilan peshin namozlari orasidagi uzun muddatdan foydalanib ichadiganlar ham bor edi. Lekin bu yo'lni tutganlar nari borsa 3-5 kishi edi xolos. Bomdod namozini buyuk imomning orqalarida saf tortib o'qigan sahobalar namoz tugagach Nabiyin akram janobimizning nigohlarida balqigan sevinch alomatlarini ko'rishdi. Tushimda o'zimni jannatda ko'rdim. Chiroyli bir saroy va saroy oldida tahorat olayotgan bir ayol. U xotin Ummu Sulaym edi.
Hamma yalt etib anasiga, so'ngra Abu Talhaga qaradi. Bunday baxtli onaga va bunday mas'ud xotinga aloqadorlik tufayli ular tabrikka loyiq edilar albatta. Abu Talha xotinining ismi tilga olingani hamda uni Rasul Akram alayhissalom jannatda ko'rganlarini aytganlari zahoti ko'zlariga quyilib ketgan yoshlarni artishni ham unutdi. Xotinini eng yaqindan biladigan u haqiqatan jannati ayol ekaniga ham albatta u guvoh bo'la olardi. Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam janobimiz so'zlarini davom ettirdilar. Yonimdagilardan bu saroy kimniki deb so'radim. Umar ibn Xattobniki deyishdi. Keyin Umarga yuzlanib, "Ey Umar, men u saroyga kirishdan tiyildim. Chunki sening qizg'anchiqliging esimga tushdi," dedilar. Bu gapni eshitib Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ko'zlariga yosh oldi. "Otaginam sizga fido bo'lsin, ey Allohning payg'ambari. Nahotki sizdan ham qizg'onsam." Umarga havas bilan boqqan ko'zlar uni nigohlari ila tabriklashni istashardi. Xayollarda avvalroqda o'tgan bir xotira jonlandi. O'shanda janobi payg'ambarimiz tushlarida bir piyola sut hadya etilganini, bu sutni ichib qolgan qismini Umarga tutganlarini gapirib bergan edilar. "Bu sutning ta'birini nimaga yo'ydingiz, ey Allohning payg'ambari?" degan savolga "ilmga" deb javob qilgan edilar. Necha yillar ilgari musulmon bo'lishini so'rab janobi mavloga iltijo qilingan buyuk Umar bu duoga haqiqatan loyiq bo'lganini odamlarga har holi bilan isbotlab keldi. Bir zamonlar Xattobning eshagi musulmon bo'lsa bo'ladi, Umar musulmon bo'lishi qiyin deganlar uning tuganmas bir kin bilan musulmonlarga dushman bo'lganini o'z ko'zlari bilan ko'rishgan edi. Ammo ulug' payg'ambar va ulug' Allohning rahmatiga erishgach, hatto ilk musulmonlar ham havas bilan qaraydigan jannatdagi ko'shkini payg'ambar tushida ko'rgan bir insonga aylandi. Shuning uchun hech kim Umarning nima fazilati borki, payg'ambar janobimiz uning jannatdagi saroyidan bahs etyaptilar deyishni xayoldan ham kechirmadi. Ikkinchi tomondan, aqlli, tadbirli xotin bo'lgan Ummu Sulaymning jannatda ko'rilishi ham g'oyatda yoqimli edi. Bu tush bejiz emas. Hali tirik bir xotinni, agar uning oxiratdagi hayoti go'zal bo'lmasa edi, janobi mavlo sevikli payg'ambariga jannatda tahorat olayotgan bir holatda ko'rsatmas edi. Abu Talha bilan Anas ko'rilgan tush haqida Ummu Sulaymni suyunchilashdi. Ko'zlaridan yosh oqizdirib, Robbiga shukrlar aytaroq tingladi u. Ammo u endi menga shunisi yetar deb qullikni yig'ishtirib qo'yadigan xotin emas edi. Bir safar chog'i qo'lga kiritilgan o'ljaning 5dan 1 qismidan kattagina bir oltinni janobi Rasululloh alayhissalom Salmonga hadya qildilar va xo'jayiniga berib qarzidan qutulishni buyurdilar. Bu oltin qarzni to'lashga yetmas edi, ammo uni Salmon bir paytlar ko'chat o'tkazgan muborak qo'ldan oldi. 40 uqqa oltin donalab o'lchandi. Oltindan keragicha kesib, yahudiyning ko'zi oldida tortib va bitta-bitta berildi. Yahudiy ham Salmon ham yer teskariga aylansa da bu oltin 40 uqqa chiqmaydi deb o'ylagan oltin parchasi ne tong qarz to'langanidan keyin ham kamaymasdan turar edi.
Mendan qarzingni to'la oldingmi, do'stim? Ha, oldim, ey Salmon. Unday bo'lsa, kelishuvimizga binoan men ozod bo'lishim kerak. Ha, shu ondan e'tiboran sen xursan, istagan tomoningga ketishing mumkin. Salmon uzoq yillar qo'lida ishlagan xo'jayini bilan xayrlashdi. Endi uning butun hayoti janobi Rasululloh alayhis solomning yonlarida xizmatlarida o'tajak. Bundan keyin u juma namozlarini buyuk imomning orqalarida turib ado qiladi. Badr va Uhud janglariga qatnasha olmagani uni o'ksitgan edi. Ammo keyingi g'azotlarning hech biridan qolmaydi. Doimo Rasul akram alayhissalomning qavatlarida bo'ladi. Shunday qilib Salmon fazilat pilla poyalarini bitta bittalab bosa bosa nihoyat janobi sarvari anbiyo sallallohu alayhi vasallamning huzurlariga va o'zlari mehr muhabbat qo'yadigan do'stlarining davrasiga yetishdi. 2. Badr. Uhud jangida istalgan natijaga erishgan va Makkaga g'olib qo'mondon bo'lib qaytayotgan Abu Sufyon o'sha kuni jang maydonini tark etar ekan, kelasi yili sizlar bilan uchrashadigan joyimiz Badr bo'ladi deya hayqirgan edi. Bundan so'ng biz musulmonlarni hamisha yenga olamiz deya g'ururga ketib va Uhuddagi g'alabadan mast bo'lganidan raqiblariga so'nggi va hal qiluvchi zarbani Badrda berishiga qattiq ishonar edi. Oradan oylar o'tdi. Shu o'tgan vaqt undagi bu qat'iyatni ham sekin asta so'ndirdi. Badr kunlari yaqinlashgan sayin ichiga bir qo'rquv g'ulg'ula tushib, bir necha yuz chaqirimlik joyga borish zahmatini endi yaqindan his eta boshladi. Yil qurg'oqchilik bilan o'tardi. Buning ustiga musulmonlar intiqom orzuyi bilan urushga otlanishgan. Qanday bo'lmasin, muammoni Makkadan ajralmagan holda hal qilish kerak degan qarorga keldi. Bir kuni Ka'bani tavof etayotgan bir odamni ko'rib, ichidan sevinch bosib keldi. Nahot ko'rib turganim Nuaym ibn Mas'ud bo'lsa, dedi totli bir ovozda. Ha, ey Abu Sufyon, adashmading, menman. Qayoqlardan so'raymiz? Yasrib tomonlardan. Qani gapir, nima gaplar u yoqlarda? U yoqdagi gaplar seni quvontiradigan emas, ov. Ey Qurayshning buyugi, nimaga bunday deb o'ylaysan? Muhammad va o'rtoqlari Uhud kuniga badal bo'lsin deb sen bilan Badrda uchrashishga qiziq tayyorgarlik ko'rishmoqda. Hazillashmayapsanmi ishqilib? Nuaym qo'lini Ka'ba devoriga tekkizib, bu baytning yonida hazil harom ekanini bilasan-ku, men ham yaxshi bilaman, dedi. Abu Sufyon yutindi. Bu yilimiz qurg'oqchilik bilan o'tdi. Vaholanki, jang qila olishimiz uchun tuyalarimizga o't, bizga esa sut kerak. Xullas, bunday sharoitda urushga chiqib bo'lmaydi. Menga qara. Sen hozir shu safarning nihoyasida 20 ta tuyali bo'lib qolishni xohlaysanmi? Nuaym, anoylardan emas. 20 ta tuyaga nafaqat hozirning o'zida, balki 10 yil keyin bo'lsa ham egalik qilishga jon deb rozilik berar edi. Albatta xohlayman, ammo buning evaziga bajaradigan ishimni bilishim kerak. Sening ishing darhol Yasribga yo'l olish va u yerdagilarga bizning katta qo'shin bilan Badrga borishga shay turganimiz xabarini yetkazishdir. Xullasi kalom, musulmonlarni Badr safariga chiqishdan olib qolsang, qarabsanki 20 ta tuya seniki. Ishonsam bo'ladimi senga, ey Abu Sufyon? Albatta, dedi Abu Sufyon va shu yoqqa yaqinlashib
Kelayotgan Suhayl ibn Amrni ko'rsatdi. Mana senga bir kafil. Suhayl kelgach unga masala tushuntirildi. U kafil bo'lishga rozilik bildirdi. Endi Makkada vaqtni bekorga o'tkazishdan ma'no qolmadi. İşlerini tez de bitirdi de, katta boylikni tezroq qo'lga kiritishni o'ylab yo'lga chiqdi. Badrda ikkinchi bor urushish va Uhudda shahid bo'lganlarning qasosini olish uchun hozirlik ko'rilayotgan kunlardan birida Makkada g'alati bir xabar keldi. Abu Sufyon oldiga tushib bo'lmaydigan bir qo'shin to'plab kelayotganmish. Boz ustiga bu gal ishni Uhuddagi tarzda qoldirmoqchi emas. Masalani tak tomiri bilan hal etarmish. İslam davosi uzil kesil barham berilib, İslam nomi hech qachon tilga olinmaydigan qilib qo'yishga qattiq bel bog'laganmish. Badrga borish o'limga borishdek tuyulib qoldi. Yaxshisi Madinaga qolish. Hatto sulh tuzish uchun Abu Sufyonga iltimos bilan bir hay'at yuborish foydali ko'rindi. Nuaymning qo'shib chatilgan mubolag'ali tashviqotlari, ayniqsa bu yolg'onlar munofiqu yahudiylar so'zgusidan o'tganidan keyin ko'pchilikni vahimaga solib qo'ydi. Go'yo hech kimda Badrga borishga havas qolmagandik. Faxr koinot payg'ambarimiz Abu Sufyonning Badrda ko'rishaylik mazmunidagi da'vatni qabul etgan edilar. Bu va'dadan qaytish haqida esa o'ylab ham o'tirish ortiqcha. Ul zoti muborak ashabi orasidagi sarosimani eshitib, yolg'iz qolsam ham baribir Badrga boraman deya qarorlari qat'iy ekanini ma'lum qildilar. Hazrati Abu Bakr, Umar kabi buyuklar bu kabi tashviqotlarga parvo qilishmadi. Biroq xalq orasida yoyilayotgan mishmishlardan Sultan Anbiyo Hazratimizni xabardor etib turishdi. Rasululloh janobimizning matonatli qarorlari mu'minlarga jasorat baxsh etdi. Axir bu safarning oxiri o'lim bilan yakunlangan taqdirda ham shahidlik martabasi qo'lga kiritilajak. Tayyorgarlik avj oldi. Qisqa fursat ichida 1500 kishilik qo'shin yig'ildi va Hazrati Ali ko'targan bayroq ostida Madinadan yo'lga chiqishdi. Orqalarida 10 otliq bor edi. Oralarida 10 otliq bor edi. Xolos. Faxr koinot janobimizning tavsiyalariga binoan bu qo'shin yonlariga tijorat mollarini ham oldi. 150 chaqirimlik yo'lni goh yurib, goh to'xtab va har qadamda ichlaridagi qo'rquvning o'rnini jasoratga to'ldira-to'ldira bosib o'tishdi. Badrda har yildagidek bozor ochilgan, savdo boshlangan edi. Madinadan kelgan 1500 kishilik guruh qo'shilgach, savdo-sotiq yanada jonlanib ketdi. Bu guruh jangga kelganmi yoxud tijoratgami ekanini bilish qiyin edi. Biroq bir yil oldin Uhudda bo'lib o'tgan urushning hisobi shu yerda olinishi barchaga ayon. Bozorga kelganlar bir tomondan oldi-sotdi qilisharkan, boshqa tomondan 1-2 kun ichida to'satdan boshlanib qoladigan urush ostonasida turishganini his etib hayajonlanishardi. Chunki Madina karvoni qurolli qo'shin holida kelib qo'shilgani odamlardagi hayajonni yanada orttirib yubordi. Kechi bilan 1-2 kun Abu Sufyonning qo'shini ham paydo bo'ladi va Badr hayot mamot bozoriga aylanadi. Makka qo'shini kelguncha kutish kerak. Bu orada urushdan hech chekinmaganlarini isbotlash uchungina mu'minlar tijorat mollarini o'rtaga to'kishdi. Hatto oldi berdini boshlab yuborishdi. Uhuddan keyin Rasululloh janobimizga
Hamro-ul Asad degan joyda ko'rishaylik degan Ma'bad al-Hujan Juhani payg'ambarimizning Badrga kelganlarini eshitib darrov yo'lga tushdi. Badrga yaqin qolganida birdan tuyasi hurkib Makka tomon surib ketdi. To'xtatishning hech iloji bo'lmadi. Qayoqqa bormoqchi edi-yu, qayoqqa kelib qoldi degandek. Ma'bad yana tuyaning istagi bilan Makkada paydo bo'ldi. Vaholanki, u yurtidan Makkani ko'zlab chiqmagan edi. Xush kelibsan ey Ma'bad, qanday xabarlar olib kelding bizga? Xabarlarimdan xushlanmasangiz kerak ey Abu Sufyon. Eshitaylikchi. Qanday gaplar ekan? Kelarda yo'lim Badrga tushdi. Aslida bu yerga kelmoqchi emasdim. Mana shu tuya Badrga yetganda hurkib meni bu yoqlarga surgaladi. Yo'qsa Badrdan uyimga qaytmoqchi edim. Xo'sh, Badrda nima gaplar? Badrda bu yil tumonat odam Muhammad va o'rtoqlari 1500 kishilik qo'shin bilan kelgan. Odamlari xuddi urushga kelmagandek xotirjam yuzlarida qo'rquv alomatini ko'rmaysan. Tijorat mollarini ham olib kelishgan. Nimalar deyayotganingni o'zing bilasanmi ey Ma'bad? Nega bilmas ekanman? Yosh bolamanmi? Tentakmanmi? Muhammadga yollangan bo'lmagin tag'in. Mendan shubhalanayotgan bo'lsalaringiz, boringlar, haqiqatni o'z ko'zlaringiz bilan ko'ringlar. Suhbat shu yerda uzildi. Abu Sufyon eshitgan xabarini shoyat uydirma bo'lib chiqsa degan o'yda tekshirgisi keldi. Qani endi boshqa bir xabarchi kelsa-yu, Yasrib xalqi qo'rquv ichida ekanini va yana Yasribga kutib turganining xabarini yetkazsa, Abu Sufyon ham yengil nafas olsa. Demak, Nuaymning urinishlari foyda bermabdi. Yo'lga chiqishdan o'zga chora qolmagan edi. Abu Sufyon shoshilinch 2000 kishilik qo'shin tayyorlab u yo'lga tushdi. Biroq bu safar na Abu Sufyonda Uhud yilidagi hayajon, na qo'shinda avvalgi intiqom tuyg'usi qolgan edi. Ayniqsa qadam bosgan sayi qalblarini qo'rquv, andisha egallab borardi. Xohishsiz odamlar bilan boshlangan bu yurish Majanna suvi bo'yida to'xtadi. Bir rivoyatga ko'ra, ular Usfon degan joygacha yetib kelishgan. Abu Sufyon bundan ortiq olg'a yurolmasligini tushunib yetdi. Qo'shinga qarata so'zlagan nutqida bu yil qurg'oqchilik kelganini ta'kidladi. Shu ahvolda raqib bilan to'qnashish qimmatga tushishini aytdi. Agar menga qolsa, orqaga qaytish oldinga yurishdan to'g'riroqdir, yana o'zlaring bilasizlar, deb so'zini yakunladi. Abu Sufyonning bu qisqa nutqi ko'pchilikning tuyg'ulariga tarjimon bo'ldi. Yuraklarga bir farahlik indi, ko'zlarda mamnuniyat nurlari ko'rindi. Ko'ngillardagi g'ashlik chuqur bir nafas bilan tashqariga otildi. Temirni qizig'ida bosish yaxshi ko'rinadi. Abu Sufyon vaqt o'tkazmay qo'shinga orqaga qaytish amrini berdi. Qo'shinning tezda yana Makkaga qaytib kelishi hammani hayron qoldirdi. Urushdan qaytayotganlarga hech ham o'xshamaydi. Yaradorlar, qo'lsiz, oyoqsizlar yo'q. Buning ustiga shu qadar qisqa vaqt ichida Badrgacha borib kelish mumkin emas. So'rab surishtirildi. Qo'shinning orqaga qaytish sabablari aniqlandi. Ma'lumotlar boshlandi. Sizlar jangga emas, ayron ichishga borgan ekansizlar-da, deyishdi. Obro'yimizni bir pul qildilaring. Qo'shindagilarning bu haqli ma'lumotlarga javoblari o'tirgan joylaringda gapirish oson, deyish bo'ldi xolos. Makkada qolganlar ham past ketay deyishmasdi. Sizlardan Badrga birov majburlab olib ketdimi? Yana jangga deb kim sizlarga yalindi?
Avvalgi Badr'da kavmimizning büyüklerini yo'qotgan edik. Bu safargisi bizning sharafimizni ham olib ketdi. Safvon ibn Umayya Abu Sufyonni aybladi. Sen Muhammad bilan izdoshlariga yangi bir jasorat berishga borganday bo'lding dedi. Xullas bu qo'rqoqlikni, bu aybni yuvish kerak edi. Endi yanada katta bir qo'shin to'plab salobat bilan Madina ustiga yurishga qaror berildi. Atrofdagi qabilalardan yordam so'raldi. Badrda qilingan tijorat musulmonlar mo'ljallagandan ham ko'proq foyda keltirdi. Bu yerda 8 kun turishdi. Makka tomon jimjit, raqiblarning kelmasligi aniq bo'ldi. Nihoyat musulmonlar Nabiy Akmal janobimiz boshchiliklarida orqaga qayta boshladilar. Bu gal bir yo'la ikki xil tijorat amalga oshdi. Ham Alloh va Rasulining rizoligiga noil bo'lishdi, ham hamyonlari pulga to'ldi. Ushbu voqeaning izohi o'laroq nozil bo'lgan oyati karimalarda oliy mavlo bunday marhamat qildi. Bas, u yurishdan biron noxushlik yetmay Allohning ne'mat va fazli bilan qaytdilar. Ular Allohning rizoligini istadilar. Alloh esa ulug' fazlu marhamat sohibidir. Albatta, o'sha sizlarni vasvasaga solmoqchi bo'lgan shaytonning o'zidir. U sizlarni o'zining do'stlaridan, kofirlardan qo'rqitmoqchi bo'ladi. Bas, agar mu'min bo'lsangizlar, ulardan qo'rqmangiz, mendan qo'rqingiz. Oli Imron surasi 174-175 oyatlar. Havas bilan boshlanib, mahzunlik bilan tugagan nikoh. Rasululloh janobimizning tutingan farzandlari Zayd bir yil oldin uylanayotganida turmushi baxtli bo'lishiga ishongan edi. Zaynabdek go'zal, oliy nasab, qiyin ahvolda qolganlarga yordamini darig' tutmaydigan qizga uylanar ekan baxtli bo'lmaydimi? Bu samimiy, shirin xayollarning tez kunlarda haqiqatga aylanishini kutib yurdi. Lekin orzuyi ro'yobga chiqmasligi unga tobora ayon bo'la boshladi. Bolaligidan payg'ambarlar sultoni janobimiz alayhissalomning tarbiyalari ostida voyaga yetdi. Ul zotni ota deb bildi. Dasturxonlarida ovqat yedi, birga hayot kechirdi. Tarbiya va odob insoniylik fazilati jihatidan u insonlarning oldingi safidan joy olishi shubhasizdir. Taassufki, oila hayoti u kutganchalik bo'lmadi. To'g'rirog'i, Ummu Aymanda topganini undan bir necha bora go'zal Zaynabda topa olmadi. Zaynab o'z nasli va go'zalligi bilan faxrlanar edi. Rasululloh alayhissalomning zavjalariga qarar, ulardan hech kam ko'rmasdi o'zini. Shunday o'y xayollarda yurar ekan, ozod qilingan bir qulning nikohida ekani unga bir tolesizlik bo'lib tuyulardi-da. Albatta. Aslida Zaynab eriga ozod bo'lgan qul sifatida qarashdan voz kechganida edi, yuzaga chiqqan ko'p huzursizliklar barham topib ketardi. Yoxud Zayd o'rtalaridagi bu tengsizlikning hisobga olib uylanish masalasini avvaldan o'rtaga qo'ymaganida edi, ish batamom o'zgacha hal bo'lardi. Oila qurganlarining ilk kunlaridanoq er xotin o'rtasida paydo bo'lgan va borgan sari kattalashgan muammo nihoyat jiddiy tus oldi. Xo'sh, bu holda ayb kimda bo'lishi mumkin? Yo, har ikkalalari tengma-teng aybdormi? Bu mavzuni qo'limizda mavjud manbalar yordamida izohlashning imkoni yo'q.
Bir kuni Zayd Faxr Koinot janobimizning huzurlariga keldi. Ammo bu gal nihoyatda ezg'in bir holatda edi. Dardini Rasulullohgagina ayta olardi. Zaynabga uylanganidan buyon bo'lib o'tgan mojarolarni birma-bir gapirib berdi. Faxrul Mursalin. Men qurilgan bu oiladan xushlanmagan edim. O'shanda tushunishni xohlamading, demadilar. Har holda bir paytlar uni farzandlikka qabul qilganlar va har bir davr dardiga malham bo'lishni vazifalari deb bilganlar. Shuning uchun Zaydning gaplarini oxirigacha eshitdilar. Zayd so'zlarini "Men ortiq birga tura olmayman, ey Allohning payg'ambari" deya yakunladi. "Ayolingga egalik qil va Allohdan qo'rq" dedilar Rasul akram sallallohu alayhi vasallam. Zayd qarama-qarshi o'ylar, ziddiyatli tuyg'ular girdobida uyiga qaytdi. Ayoliga egalik qilish va Allohdan qo'rqish bular yaxshi narsalar. Zayd Allohdan qo'rqadigan inson. Ammo bu yerda Allohdan qo'rqishning ma'nosi janobi Mavlo huzurida hisob berar ekan ayoli oldidagi vazifalarini risoladagidek bajarib bajarmaganligi xususida vijdoni taskin topadigan darajada ish tutgani, tinch totuv yashab ketish uchun lozim bo'lgan har qanday fidokorlikni eng yaxshi tarzda ado etgani va bunga ishonch hosil qilgani, bularni Alloh rizoligi uchun bajargani oila buzilishiga sabab bo'ladigan xatti-harakatlardan uzoq turish va bu kabi holatlar ayoli tomonidan sodir etilsa, sabr va muloyimlik bilan muammoni sulh yo'li orqali hal etish ertaga bu oila ajralishi bilan nihoya topsa, ajralishga sababkor shaxs bo'lmaslik. Ha, payg'ambarga xos tavsiya edi bu. Uylanish xususida Allohdan qo'rqishning ma'nosi ustida o'ylagan Zayd bu bir jumla ustida fikr yuritgani sayin keng ma'nolar bilan to'lib borayotganini ko'rdi. Ammo endi oilaviy turmushning mazasi qochgan, er-xotin ayrı-ayrı yo'llardan kelayotgan yo'lovchilar kabi bo'lib qolishgan edi. O'rtada bu ko'ngilsizliklar qatra-qatra tomayotgan bir kosa bo'lib, har tomchi u sabr kosasini to'ldirar, bir kuni u kosaning to'lib to'kilishini ayon edi. Bu orada Jabroil Amin keldi. Rasul akram janobimizga Zayd bilan Zaynab orasidagi kelishmovchilik ajralish bilan tugashini hamda keyinchalik Zaynab ul zotning o'zlariga zavja qilib berilajagini bildirdi. Zayd ikkinchi bor Sarvari olamning oldilariga keldi. İlk kelishida olgan tavsiyalariga amal qilishga rosa uringani, ammo orada o'tgan shuncha kun ichida oilasi bilan munosabatlari tuzalish o'rniga yanada keskinlashganini aytdi. Oxirida ajralish haqida so'z ochib, bu boradagi fikrlarini so'radi. Sayyidul Bashar sallallohu alayhi vasallam bu safar ham Zaydni xotiniga egalik qilishga va Allohdan qo'rqishga buyurib jo'natdilar. Ammo ko'p o'tmay Zayd 3-chi bor keldi va "Yo Nabiyalloh, men Zaynabni qo'yib yubordim" dedi. Endi oila rishtasi uzilgan, uni qayta bog'lab bo'lmasligi aniqlashdi. Shu tariqa katta bir havas bilan boshlangan turmushni Zayd katta xafaqonlik bilan tugatdi. O'zaro mehrsiz, huzur halovatli oila qurib bo'lmasligiga yana bir bor qanoat hosil qilgan Zayd bu hodisadan keyin Ummu Ayman bilan avvalgi turmushiga qaytdi. Zaynab esa o'zi yoqtirmagan bir hayotni orqada qoldirib, boshini ozod qildi. Ramazon oyi keldi.
Mo'minlar yana saharlikka tura boshlashdi. Buyuk Mavloning rizoligi uchun yeyish ichishni tark etib, quyosh botgunga qadar ro'zani buzadigan barcha amallardan uzoq yurishning ma'naviy lazzatini totishar edi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam janobimiz kechalari taroveh namozini masjidga chiqib o'qib berardilar. Jamoat safi ikkinchi va uchinchi kechada yanada ortdi. To'rtinchi kechasi payg'ambarimiz masjidga chiqmadilar. Odamlar taroveh namozini farz deb o'ylab qolish ehtimollari bor edi. Shuning uchun chiqmaganlarini bildirib, bundan keyin bu namozni har kim yo uyida yolg'iz yo masjidda o'qishi mumkinligini tavsiya qildilar. Bir kuni janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga ashobi bilan suhbat qurib o'tirganlarida yonlariga qattiq xafa ekani rangi ro'yidan shundoq bilinib turgan bir odam keldi. "Yo Nabiyalloh, tamom bo'ldim, yondim," dedi u. "Nima? U seni tamom qilgan. Roza holimda ayolimga yaqinlik qilib qo'ydim. Ozod qilishga bir quling bormi? Hozirgacha hech qulim bo'lgan emas. Unda uzluksiz 2 oy roza tuta olasanmi?" Kelgan odam afsus bilan boshini chayqadi. "Ey Allohning rasuli, boshimga kelgan bu balo men ayni ro'zadorligimda sodir bo'ldi. 60 faqirni to'ydirishga kuching yetadimi? Sizni haq din ila yuborgan Allohga qasamki, faqirni to'ydirishga hech qurbim yetmaydi." Boshqa bir chora qolmagan edi. Rasululloh janoblari unga kutib turishni aytdilar. Haligi odam bir chekkaga o'tib o'tirdi. Rasululloh ashoblari bilan suhbatni davom ettirdilar. Ittifoqo o'sha payt payg'ambarimizga bir zambil to'la xurmo keltirilib, faqirlarga tarqatilishi so'raldi. Janobimiz payg'ambarimiz "Qani u yongan odam?" deya ovoz berdilar. "Shu yerdaman yo Rasululloh. Mana buni ol-da, kambag'allarga sadaqa qilib tarqat." Kelgan kishi o'zining yengil boshiga termuldi. "Bu holimga qarasangizcha yo Nabiyalloh degisi kelardi." Keyin shunday dedi: "Mendan ham kambag'alga tarqatamanmi? Ey Allohning payg'ambari, qasam ichaman. Ha, Allohga qasamki, Madinani o'rab olgan shu qora toshloq orasida mendan kambag'alroq inson yo'q." Hazrat payg'ambarimiz alayhissalom oziq tishlari ko'rinadigan darajada kulib, "Unda bu xurmoni olib borib, oilangga yedir," deya marhamat qildilar. Baxtli turmush. Shavvol oyining ilk kunlari Ummu Salama uzoq yillar bir yostiqqa bosh qo'ygan erining g'amini unutishga harakat qilardi. Hech kimga turmushga chiqmay, hatto bu takliflarni qabul qilmay, o'ziga oro bermay, joiz bo'lgan 4 oyi 10 kunlik idda muddatini tugatdi. Rasululloh alayhissalom janobimizning tavsiyalariga binoan o'zi va marhum eri haqqiga Alloh taolodan marhamat va mag'firat tilab, chin dildan samimiy duo qilardi. Bir kuni uy ishlari bilan ovora ekan, eshik taqilladi. Kelgan Umar ibn Xattob edi. "Salom senga, ey Ummu Salama. Senga ham salom bo'lsin, ey Xattobning o'g'li. Rasululloh nomlaridan elchi bo'lib keldim huzuringa. Marhabo yo Umar." Aziz mehmon uyga kirdi. Janobimiz alayhissalom, "Sening qo'lingni so'rayaptilar, ey Ummu Salama." Ummu Salama Hazrati Umarning bunday bir taklif bilan kelganini aqliga sig'dira olmadi. Tugun endi ochildi. Oylardir Abu Salamadan
Xayrliroq yana kim bo'lishi mumkin savolining javobini qidirdi. Biroq Rasululloh janoblari bunday duoni bekordan bekorga tavsiya qilmagandirlar degan o'yda duosini og'zidan qo'ymay keldi. Endi esa bunday bir taklif rad etilmas, hatto taraddudla qarshilanmas edi. Ammo ko'pni ko'rgan bir xotin edi Ummu Salama. Yillar davomida achchiq va totli ko'p xotiralar uning ruhini ne hayot tajribalari bilan yo'g'rilgan. Har bir mu'mina ayol faqat orzu qila oladigan eng baxtli nikoh taklifi va bu taklif Allohning rasulidan chiqishi, biroq Ummu Salama bu sharafga noil bo'lishdan ham ko'ra ko'proq bu sharafni muhofaza qila bilishning yanada ahamiyatli ekanini tajribasi ila bilar edi. Juda yaxshi taklif bilan kelibsan, ey Xattobning o'g'li. Biroq men rashkchi bir xotinman. Bundan tashqari qarovga muhtoj yetimlarim bor. Payg'ambar janobimizni ranjitadigan biron nojo'ya hatto harakat sodir etib qo'yamanmi deb qo'rqaman. Payg'ambarlar imomi Hazratimizga salom va hurmatlarimni yetkaz va ul zoti bo barakotning takliflarini qabul qila olmasligimni ayt. Buyuk Umar bu odob, bu tarbiyadan lol holda u yerdan chiqib ketdi. Onglilikning vaqorli bir tuyg'uning asari edi bu muomala. Oyog'ining ostigacha kelgan bebaho ne'matni Rasululloh janobimizning ko'ngillarini o'ksitib qo'ysam-a degan andisha ila rad etish Ummu Salama bu munosabati bilan ham Rasulullohning takliflarini rad etdi. Ham Allohning roziligiga noil bo'ldi. Rasul akramni hurmat qilgan har bir kishi biror maktabda o'qimagan Ummu Salamaning bu harakati qarshisida lol qolib unga chuqur hurmat ehtirom ko'rsatishi tabiiydir. Ey ayollar dunyosining gultoji, ey sultonu anbiyoning sharafli xotini, ey mu'minlarning suyukli onasi, hoki poyingizni ko'zga tutiyo qiladiganlardan sizga bitmas tuganmas salom va hurmatlar bo'lsin. Dengizlarda bir tomchi suv qolgan muddatcha, yer yuzida nafas olguvchi bir inson qolgunga qadar Muhammad ummatidan salom va sevgi bo'lsin sizga. Ummu Salamaning javobi Sarvari Anbiyoga yetkazildi. Bu safar Sultoni Anbiyo janobimiz Umar ibn Xattobni yonlariga olib, Ummu Salamaning uyiga o'zlari tashrif buyurdilar. Ummu Salama teri oshlab o'tirgan ekan, darrov ishini yig'ishtirdi. Qo'llarini yuvib, muhtaram mehmonlarga peshvoz chiqdi. Ichi xurmo tolasi bilan to'la bir ko'rpachani payg'ambarlar imomining ostlariga to'shadi. Rasululloh ayni taklifni shaxsan o'zlari yana bir bor takrorladilar. Odob va hurmat ila bezangan ifodalar bunday bo'ldi: "Yo Nabiyalloh, sizning bu taklifingizni qabul etmaslik qo'limdan kelmaydi. Afsuski, men o'ta rashikchi bir ayolman. Sizni ranjitib qo'yishdan qo'rqaman. Boz ustiga, qarovga muhtoj yetimlarim ham bor. Ular sizga yuk bo'lishadi. Qolaversa, yoshim ham bir joyga borib qolganini ko'rib turibsiz." Rasuli Kibriya sallallohu alayhi vasallam bunday javob qildilar: "Rashkingni Alloh taolo ketkazadi. Qarilikka kelsak, men ham sen kabiman. Bolalaring esa mening bolalarimdir." Ilgari surilgan barcha e'tirozlar
Shu tariqa bartaraf etildi. Ummu Salama gapni cho'zib o'tirmadi. Turing ey Umar, meni Rasulullohga nikohlang dedi. Shunday qilib Ummu Salama aqli, tajribasi va odobi bilan umr bo'yi harakat qilinsa ham erishish mushkul bo'lgan buyuk bir martaba sohibasi bo'ldi. U vafot etgan Zaynab binti Huzaymaga tegishli xonaga joylashtirildi. Rasululloh nikohlaridagi xotinlar shu tariqa 4 nafarga yetdi. Savda, Oisha, Hafsa va Ummu Salama. Alloh ularning barchalaridan rozi bo'lsin. Rasul akram har kecha ulardan birining yonida qolar edilar. Savda bu hisobdan tashqari edi. Badr jangidan so'ng olib kelingan asirlar orasida Suhayl ibn Amrni ko'rib, Savda o'zini tutolmasdan qo'l oyog'ingni bunday bog'latgandan ko'ra obro' bilan o'lib ketganing yaxshi emasmidi deya baqirib yuborgan, uning bu noloyiq xatti-harakati janobi payg'ambarimizga yoqmagan edi. Savda qilgan ishiga pushaymon edi, albatta. Gunohini kechirtirishga ko'p urindi. Hatto bir kun taloq olib qolishdan qo'rqib yurdi. O'zi qari va anchagina semiz bo'lgan Savda Rasul akramga kelib, birdan bir tilagim o'lgunimcha zavjangiz bo'lib qolishdir. Meni qo'yib yubormang. Bu yaxshiligingiz evaziga men navbatimni Oyishaga beraman dedi. Janobimiz bu taklifni qabul qildilar. Savda ramziy o'laroq zavjati Tohirot payg'ambarimizning pokiza ayollari orasida qoldi. Ummu Salama nikohning ilk 3 kunini Rasululloh alayhissalom bilan birga o'tkazdi. Bundan bu yog'i endi u ham belgilangan tartibga rioya qiladi. Xandaq jangi. Bani Nazir yahudiylari Madinadan ko'chirilayotganida bayram qilgandek o'ynab kulib ketganlari aytildi. O'shanda qo'llarida daf qo'shiq aytishar, yuzlarida sevinch bordek edi. Yillar davomida qo'nim topgan eski kulbasini tashlab, yangi saroylarga ko'chib o'tayotgan kabi shodlik bu hollarini ko'rganlar ko'pdan buyon bunaqa quvnoq odamlarni ko'rmagan edik deyishdi. Ammo ularning ichlariga chiroq yoqsa yorishmas, ko'ngillari qon yig'lab borishar edi. Yaxshi yomon kunlari o'tgan diyorlarini tashlab ketishning alami yondirardi ichlarini. Kulib turgan ko'zlar tubida yoshlar, tabassum ortida g'ijirlagan tishlar bor edi. Ittifoqo ancha yo'l yurganlaridan so'ng tantanali namoyishlari o'rnini kurakda turmaydigan so'kishlar oldi. Endigi hollarini ko'rgan kishi bular hozirgina Madinadan o'ynab kulib o'tgan yahudiylar edi deya olmasdi. G'amgin bo'lishlari tabiiy. Tashakkur senga ey Muhammad, o'zi ancha paytdan beri ketamiz deb turgandik. Muammomizni osongina hal qilding desinlarmi bo'lmasa. Qalblarda so'ngsiz hasad bor edi. Faxri koinot janobimizning oxirgi payg'ambar ekanlarini bilib turib, iymon keltirmayotganlari mana shu hasad tufayli edi. Surgun voqeasi bu hasad ustiga sepilgan qalampir tuz bo'ldi. Mana shunday kunlarning birida Abu Sufyon 2000 kishilik qo'shin bilan Badrga kelyapti ekan degan xabarni eshitishdi. O'sha kun yahudiylarga chinakam bayram bo'lib ketdi. Uhuddagiga o'xshab, bu safar yana musulmonlar ustidan g'alaba qozonilishiga shubhalari yo'q edi. Bu g'alaba bilan Qurayshiylar yahudiylarning ham intiqomini olgan hisoblanishardi. Oradan bir necha kun o'tgach, boshqa bir xabar keldi.
Abu Sufyon Badrga bormay, Majannadan orqasiga qaytibdi. Hammaning qovog'i osildi, umidlari puchga chiqdi. Madinani tark etganlaridan buyon yuraklarida paydo bo'lgan g'am-anduh avvalgidan ham ortdi. Bu Badrga bir chora topilishi yuraklarga taskin beradigan, yuzlarga tabassum baxsh etadigan ishlar qilinishi kerak. Nazir Yahudilarining peshvolari yig'ilishdi. Bular Sallom ibn Abu Huqayq, Huyay ibn Ahtob, Kinona ibn Robi, Hafza ibn Qays, Abu Ammor kabi kishilar edi. Oralarida Voil qabilasidan ham vakillar bor. Ko'p cho'zilmagan bu yig'ilish so'ngida Makkaga borishga, mushriklarni musulmonlarga qarshi gijgijlashga kelishib olishdi. Abu Sufyon Yahudi mehmonlarni ochiq yuz bilan kutib oldi, izzat ikrom ko'rsatdi. Tez orada mushtarak dardlaridan bahs ochildi. Umumiy dushman haqida nari-beri gaplar aytildi. Abu Sufyon fursatni qo'ldan boy beradigan ojiz kishilardan emas edi. Ey aziz insonlar, deya so'z boshladi u. Sizlar Muhammad va uning o'rtoqlarini yaqindan taniysizlar. Bizni ham bilasizlar. Dini kitoblaringizdan olgan ma'lumotlarga suyangan holda haqimizdagi hukmni sizlar beringlar. Gapni to'g'risini aytinglar. Kelisha olmayotganimiz bu din borasida biz xalqimizni yoki Muhammad biz haqlimizmi yoki Muhammad haqlimi? Qanchalik haqparast odam, na qadar adolat sevar bir kishi. Sen bu xususda vijdoningni hokim qilsang, to'g'ri hukmga erishish uchun ko'p kutishingga hojat qolmaydi, ey Abu Sufyon. Bu majlisda vijdonlar gapirsa edi. Bu yig'ilishda haq va adolat tuyg'usi hokim bo'lsa edi, Abu Sufyonning savoliga ana shunday javob berilardi. Oldida sharob qadahlar yumalab yotgan, qovurilgan tuya go'shtini paqqos tushirayotgan yahudiylar bu so'zlarni gapirayotgan layoqatda bo'lganlarida ish osonlashar va Abu Sufyonning bu samimiyati ortida riyokorligi va orsizligi yotgani ma'lum bo'la qolardi. Biroq yahudiylarning bu yerga kelishdan maqsadlari aniq. Inchunun Abu Sufyonning savoliga beriladigan javob ham tayyor edi. Ilm va irfon nomidan gapirganday, haq va haqiqatdan bahs yuritganday bir qiyofada berildi javob. Sizlarning diningiz uning dinidan xayrliroqdir. Sizlar haq va adolatga undan ko'ra yaqinroq va loyiqroq insonsizlar. Bu to'g'ri so'zga kim nima ham deya olardi? Mana yillar davomida ilm ahli sifatida tanilgan kishilar chiqargan hukm. Katta bir hayotdan to'plangan tajriba, uzoq yillar din kitoblari ustidagi tadqiqotlaridan qozonilgan ilm shunday xulosaga kelsa va bularni haqli deb tursa, ortiqcha gapga o'rin qoptimi? Bu ishni johillardan ham bir so'rashimiz kerak deydigan hollari yo'qki, ham bu odamlar Muhammadni va u keltirgan dinni ipidan ignasigacha tekshirib chiqqan, haq din ekani yo emasligini obdon o'rgangan bo'lishlari kerak. Haq din bo'lganida hammadan oldin bu dinni shular qabul etmasmidi? Xullas, uchrashuvning ilk qismi ana shunday til yog'lamaliklar bilan tugadi. Har ikki tomon ham bu uchrashuvdan mamnun edi. Tezda bir qarorga kelishib olishdi. Chunki dushmanlari bir, maqsadlari ham bir edi. Madinaga va musulmonlarga qarshi urush ochish lozim. Lekin
Endi u jang bir ikkita musulmonning o'ldirilishi yoki shunchaki bir g'alabaga erishish bilangina tugaydigan jang bo'lmadi. Bo'lmaydi. Chunki bunday urush musulmonlarni yo'llaridan qaytarmaydi, balki g'ayrat shijoatlarini orttiradi. Dini tuyg'ularini qamchilaydi. Bu safar so'nggi va asosiy zarba berish lozim. Yer yuzida Muhammaddan va uning dinidan asar ham qolmasin. Urushdan ko'zlangan yagona maqsad ana shu bo'lmog'i kerak. Bu taklif e'tirozsiz qabul qilindi. Biroq bunday natijani qo'lga kiritish uchun har qachongidan kuchliroq bo'lishimiz zarur. Do'stlarimiz bizga yordam qo'llarini uzatsinlar. Bu ishda najotni faqat Qurayshdangina kutish noto'g'ri. Bo'ldi, bu yo'lda sizlarga oxirgacha yordam berish bizning burchimiz. Unday bo'lsa, turinglar qasamyod etishga. Birga turishdi va Ka'ba yopinchig'i yoniga kelishdi. Ko'kraklarini Ka'baga tirashdi. Muhammadga qarshi bir jon bir tan bo'lib o'zaro yordamlashgan holda urushishga so'z berishdi. Abu Sufyon ham kelgan yahudiylar ham bu kelishuvdan xursand edilar. Bu ish g'alaba bilan yakunlanishiga qattiq ishonishardi. Yaxshiyam Badrga bormay qaytgan ekanmiz, dedi Abu Sufyon. Yo'qsa mag'lubiyat alamini totishimiz hech gap emas edi. Rasululloh alayhissalomning qalblariga indirilgan oyatlarda bu masalaga boshqacha bir jihatdan talqin qilindi. Kitobdan nasibador bo'lgan kimsalarning but va sanamlarga sig'inayotganlarini hamda kofir kimsalar haqida o'shalar iymon egalari bo'lgan musulmonlardan ko'ra to'g'riroq yo'ldadirlar deyayotganlarini ko'rmadingizmi? Ular Alloh la'natlagan kimsalardir. Kimni Alloh la'natlar ekan, bas hech qachon uning uchun biron yordamchini topa olmaysan. Niso surasi 51-52 oyat. Yahudiylar bir necha kun makkaliklarning qadrdon mehmonlari bo'lgach, samimiy iltifotlar ila kuzatilib ortga qaytishdi. Yo'lda G'atafon qabilasi ularni chuqur izzat-ikrom bilan kutib oldi. Masala butun tafsilotlari bilan tushuntirilishiga hojat bo'lmadi. U yerda ham takliflar qabul qilindi. Keyin atrofdagi qabilalar bir-bir kezib chiqildi. Borgan joylarida ko'rilgan rag'bat kelajakda qozonilajak g'alaba hazilakam bo'lmasligini ko'rsatardi. Har tarafdan qo'shinlar Makka tomon oqa boshladi. Ekilgan fitna urug'larining bu qadar mo'l hosil berishi ko'ksilarini tog'day ko'tarib yuborgan. Qoyil bu yahudiylarga deyishdan o'zlarini tiyolmay qolishgan edi. Xandaq qazilmoqda. Xabar Madinaga yetib keldi. Badr va Uhuddagi qo'shindan bir necha barobar ko'p sonli qo'shinning yo'lga chiqayotgani ma'lum bo'ldi. Uhud jangi oldidan janobi payg'ambarimizning buyruq va tavsiyalariga quloq solinmay, dushman bilan shahardan tashqarida jang qilishga qaror berish natijasida ko'rilgan katta talofat musulmonlarning ko'zini ochgan. Bu safar nihoyatda ehtiyot bo'lishni taqozo etar edi. Yaqindagina qullikdan ozodlikka chiqqan va butun vaqtini payg'ambarlar imomining yonlarida va u kishining xizmatlarida astoydil bel bog'lab o'tkazayotgan Salmon, yo Nabiyalloh, bizning o'lkamizda xandaq qazib shaharni mudofaa qilish usuli bor, dedi. Batamom yangi va arablar bilmaydigan mudofaa yo'li edi bu.
Qaror berilib, darhol qazish ishlari boshlab yuborildi. Vaqt qisqa, qilinadigan ish esa ko'p. Mo'minlardan bir qismi hazir, bir qismi qazilgan tuproqni tashir edi. Rasul akram ham bu ishda shaxsan o'zlari ishtirok etdilar. Tuproq tashdilar. O'z otni chang tuproqqa belanib ter to'ka-to'ka ishlaganlarining guvohi bo'lganlar bu xotiralarini yillarcha keyin ham hozirgina ko'rib turgandek aytib turishar, aytib yurishgan. Erta tongdan to shomgacha ish davom etardi. Rasul akram alayhissalom ishlayotganlarning g'ayrat shijoatini oshirish uchun Allohim haqiqiy hayot faqat oxirat hayotidir. Ansorni ham, muhojirni ham o'zing af et mazmunidagi baytni o'qiyotganda qora terga botib ishlayotganlarga kulimsirab qarab qo'yar edilar. Bunga javoban mo'minlar bizlar to tirikmiz islom dinida bardavom bo'lishga janobimiz Muhammad alayhissalomga bog'liqlikni so'zini berdik baytini o'qishardi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ba'zan Abdulloh ibn Ravohaning ushbu baytini o'qirdilar. Allohim, sen bo'lmasang hidoyat yo'lini topolmas, sadaqa bermas, namoz o'qiy olmas edik. Ustimizga huzur va sukunat indir. Dushman bilan to'qnashganimizda oyoqlarimizga kuch, qalblarimizga madonat ber. Ular bizga nisbatan nohaqlik qildilar, fitna chiqardilar. Biz esa bu fitnadan o'zimizni chetga oldik va yiroq turdik. Ma'nosidagi oxirgi abayna kalimasini aytayotganda ovozlarini balandlatar, abayna, abayna deya takror qilar edilar. Xandak qazilayotganida nihoyatda katta bir xarsang tosh chiqdi. Mo'minlar qancha urinishmasin, uni parchalay olishmadi. Ittifoqo holdan toygan sahobalardan biri payg'ambarimizga: "Ey Allohning payg'ambari, bir ulkan toshga duch keldik. Qancha urinmaylik, uni bo'laklashga kuchimiz yetmayapti", dedi. "Men ham bir urinib ko'raychi", deb marhamat qildilar Rasul akram va xandaqqa tushdilar. Qo'llaridagi bir asbob bilan toshga qattiq urdilar. Harsang tosh mayda-mayda bo'lib ketdi. Boshqa bir rivoyatda bu toshni 3 zarbada parchalaganlari, har safar toshga urganlarida navbati bilan Yaman, Shom, Eron hududlari fath etilajagini marhamat qilganlari aytiladi. Havo sovuq, ish qiyin, oziq-ovqat tanqis edi. Sharoit og'ir bo'lishiga qaramay, mu'minlar jonlarini ayamay ishlashar, munofiqlar esa yo o'zlarini go'yo ishlayotgan kabi ko'rsatar, yo payt poylab bitta ikkitadan juftakni rostlab qolishar edi. Mu'minlar juda zarur bo'lgandagina payg'ambarimizning oldilariga kelar, u kishiga sharoitni tushuntirib ruxsat so'rashar edi. Bu orada buyuk Mavloning muqaddas vahiyini olib kelayotgan Jabroil Amin payg'ambarlar sultoni Muhammad alayhissalomga ushbu oyatlarni yetkazdi. Albatta, mu'minlar Allohga va uning payg'ambariga iymon keltirgan zotlardir. Ular payg'ambar bilan biron muhim ish ustida bo'lgan vaqtlarida to undan izn so'ramagunlaricha ketmaslar. Sizdan izn so'raydigan zotlar ana o'shalar, Alloh va uning payg'ambariga iymon keltiradigan zotlardir. Endi qachon ular sizdan ba'zi bir ishlari uchun izn so'rasalar, bas ulardan o'zingiz xohlagan kishilarga izn bering
va Allohdan ularni mag'firat qilishini so'rang. Albatta, Alloh mag'firatli, mehribondir. Ey mu'minlar, payg'ambarni chaqirishni o'rtalaringizda bir-birlaringizni chaqirish kabi qilmangizlar. Ya'ni u zotni hurmat ehtirom bilan ey Allohning payg'ambari deb chaqiringlar. Sizlardan berkingan hollarida payg'ambar huzuridan sug'urilib chiqib ketadigan kimsalarni Alloh yaxshi bilur. Payg'ambarning amriga xilof ish qiladigan kimsalar o'zlariga biron fitna, kulfat yetib qolishidan yoki alamli azob yetib qolishidan hazir bo'lsinlar. Ogoh bo'linglar. Osmonlar va yerdagi bor narsa shak shubhasiz Allohnikidir. U zot sizlar ustida turgan narsani, ya'ni mu'min yo munofiqligingizni ham barcha bandalar o'ziga qaytariladigan qiyomat kunini ham yaxshi bilur. Bas, ularga o'sha kunda qilib o'tgan amallarining xabarini berur. Alloh barcha narsani bilguvchidir. Nur surasi 62-64 oyatlar. Barokatli bir ziyofat. Yaqinda uylangan bir yigit keldi. Ey Allohning payg'ambari, uyimga borib kelishimga ruxsat bersangiz dedi. Rasululloh unga izin berdilar. Yigitning orqasidan esa Allohim Jobirni kechirishingni so'rayman deb duo qildilar. Chunki nozil bo'lgan oyatda ana shunday duo qilinishi buyurilgan edi. Jobir uyiga keldi. Ayoliga Hazrati payg'ambarimizning nihoyatda och qolganlarini sezdim. Uyimizda yeyishga nima bor dedi. Ozgina arpa bilan bitta ulog'imiz qolgan. Jobir uloqni so'ydi, arpani tuydi. Go'shtni pishirish uchun qozonni o'choqqa osdi. So'ng orqasiga qaytib keldi va Rasul akramga Ey Allohning payg'ambari, yeyishga u bu narsa tayyorladim. Bizning uyimizga marhamat qilsangiz, yoningizga bir ikki kishini ham olsangiz bo'ladi dedi shivirlab. Nimalar hozirlading o'zi? Ey Jobir. Jobir uyidagi tayyorgarlikni aytdi. Ham ko'p, ham ajoyib dedilar payg'ambarimiz. Darhol ayolingning yoniga bor. Men bormay qozonni o'choqdan olmasin. Nonni ham tandirdan uzmay tursin. Keyin u yerdan ishlayotganlarga qaradilar. Baland ovozda Qani, yuringlar. Jobir hammamizni ziyofatga chaqiryapti dedilar. Bu e'lonni eshitgan Jobirning peshonasi ter qopladi. Quloqlariga ishonmas edi. Hamma eshitmasin deb shivirlagan holda chaqirilgan bu kichkinagina ziyofatiga hammaning taklif qilinishi xayoliga ham keltirilmagan edi. Endi bu gaplarni tahlil qilib o'tiradigan holat emas. Nima bo'lsa ham uning uyiga hamma chaqirilgani ayon. O'rnidan turib, "Yo'q, men sizlarni uyimga taklif qilmayapman. Hech qanday ziyofat yo'q," deya baqira olmasdi axir. Nochor uyiga yo'l oldi. Hayajondan bo'g'ilayozgan edi u. Xotin, sharmanda bo'ldik. Rasululloh hazratlari butun xandaqchilarni muhojir va ansorni uyimizga olib kelyaptilar dedi. Janobi payg'ambarimiz qancha ovqatimiz borligini so'radilarmi? Ha, so'radilar. Unday bo'lsa, tashvish tortishning hech hojati yo'q. Alloh va Rasuli nima qilishni bizdan yaxshi biladi. Bu javob Jobirdagi tashvishni ancha ketkazdi. Uylanishdan oldin ko'pni ko'rgan, tajribali, fahm farosatli singillariga onalik qila oladigan bir xotin olish orzuida edi. Ushalgan orzuining mevasini ko'rayotgan edi hozir. Bu qadar mehmonni
qanday kutib olarkanman deya talvasaga tushganida xotinining bu holatni buyuk bir tavakkul bilan kutib olishi Jobirni hayratga soldi. Bir ozdan so'ng 800 dan oshiq ochlikdan sillasi qurigan bir jamoat Hazrat Payg'ambarimizga ergashib Jobirning uyiga yetib keldi. Janobimiz ayolga "Sen menga yordam ber. Non pishiradigan bir ayol chaqir va go'shtni menga qoldir" dedilar. Kelgan ayolning yordami bilan pishirilgan nonlar Rasulullohga berilar. Nabiylar sarvari esa non ustiga go'sht qo'yib o'rtoqlariga uzatar edilar. Ana shunday davom etdi bu ziyofat. Rasulullohning yonlarida navbat bilan kelishar, nasibasini olganlar xursand bir chekkada o'tirib qornini to'yg'azar edi. Bu holatni ko'rib Jobirning ko'zlari quvonchdan porlab ketdi. Kelgan mehmonlarning hammasi to'ydi. Biroq non ham, go'sht ham tugamadi. Qozondagi ovqatdan hech olinmagan edi go'yo. Ziyofat tugaganidan so'ng Rasul akram sallallohu alayhi va sallam Jobirning xotiniga "Bularni sen yegin, qo'shnilaringga ham bergin" deya marhamat qildilar. O'sha kuni go'sht kechgacha to'xtovsiz ravishda qo'shnilarga tarqatildi. Ziyofatdan keyin mehmonlar qazish ishini davom ettirish uchun yana xandaqqa yo'l olishdi. Boshqa bir kuni Bashir ibn Sa'dning xotini kichik qiziga bir tuguncha berib, "Otangga yo tog'angga olib bor" dedi. Qizcha yo'lga tushdi. Xandaqda ishlayotganlar ichida otasini yo tog'asini Abdulloh ibn Ravohani izlab u yoq bu yoqqa qarab yurar edi. Ittifoqo bir ovoz keldi. "Qani, bu yoqqa kelcha qizalog'im." Chaqirgan Hazrat Payg'ambarimiz edilar. Qizcha u kishining yonlariga keldi. "Qo'lingdagi nima?" "Ey Allohning payg'ambari, onam yuborgan tushlik ovqat. Otam bilan tog'amga olib boryapman." "Qani keltirchi?" Rasululloh hovuchlarini ochdilar. Qiz tugunni bo'shatdi. Tugundagi xurmolardan ikki hovuchlari to'lmadi. Rasul akram bir dasturxon yozilishini buyurdilar. Qo'llaridagi xurmolarni dasturxonga ustiga sochib tashladilar. Yonlaridagi bir kishiga ishlayotganlarni ovqatga chaqir deya marhamat qildilar. Xandakda ishlayotgan hamma dasturxon atrofiga to'plandi. Barchaning qorni to'yib, yana ishga qaytdi. Vaholanki, dasturxonda tugundan olib tashlangan bir hovuch xurmo turar edi. Qazish ishi ora-orada mu'minlarning kayfiyatlarini ko'taruvchi iymonlariga quvvat beruvchi voqea hodisalar bilan bezanmoqda edi. Qazilgan tuproq zambillarda tashilar, qaytishda bu zambillarga tosh yuklab keltirilib bir joyga yig'ilar edi. Bu toshlar dushmanga qarshi qo'llaniladi. Salmon o'ta barvasta, baquvvat, ishning ko'zini biladigan odam. Qilgan ishi ko'zni quvontirardi. Xuddi ibodat qilayotganday nash'a bilan charchash nimaligini bilmasdan g'ayrat ila mehnat qilayotganini ko'rib hayron qolmaslik mumkin emasdi. Bir gal muhojirlar bilan Ansor o'rtasida Salmonning kimligi to'g'risida tortishib qolishdi. Salmon ancha yillar ilgaridan yurtimizda yashaydi. Shu sababli uni Ansorlardan deb bilish lozim. Yo'q, u Madinaning mahalliy xalqidan emas. Tashqaridan kelgani hammaga ma'lum. Kim nima desa desin, u muhojirlardan hisoblanadi. Bu gap so'zlar
Aslida Salmonga nisbatan musulmonlarning sevgi va hurmat ila ifodalari edi. Bu samimiy bahsga payg'ambarimizning o'zlari chek qo'ydilar. Salmon bizdan, u bizning oila a'zolarimizdandir. Salmon hayajondan titrayozdi. Dunyoda eshitishi mumkin bo'lgan eng buyuk taqdirlovchi so'z edi bu. Har qanday o'lchov mezon vaqti bilan o'zgaradi, arzimas holga keladi. Biroq o'zgarmaydigan, qiymatini yo'qotmaydigan o'lchov Alloh va Rasulining o'lchovidir. Insoniyat tarixi tanigan eng muqaddas, eng aziz oila payg'ambarlar sarvarining oilasi emasmi? Bu oilaning xizmatkori bo'lish ham tasavvurga sig'mas, erishilmas sharaf-ku. Holbuki Allohning rasuli Salmonni o'z oilalaridan sanab tengsiz bir saodat baxsh etgan edilar bu sahobaga. Kutmagan edi bunday bir iltifotni. Bunga loyiq ekanini bir zum bo'lsa-da xayoliga ham keltirmagan edi. Maqsadi va g'oyasi Robbining amrlarini kuchi yetganicha to'la ado etish, payg'ambarning yo'llaridan qilcha adashmay yurish, Alloh va Rasuli o'l degan joyda hech ikkilanmay o'lish. Dunyoda bulardan boshqa katta umidi, orzusi yo'q edi uning. Ko'zlarini bezagan yoshlarni artishga ehtiyoj sezmay, buyuk bir g'ayrat, shijoat bilan yana ishiga sho'ng'ib ketdi. Qalbi Robbiga yo'nalgan, buyuklar buyugi vositasida unga ehson etilgan bu izzat ikrom uchun Robbiga hamd va shukrlar aytar. Ora-sira go'zallikda beqiyos bo'lmiş payg'ambariga qarab qo'yar. U zotning gul yuzlarini xayoliga naqsh etishni xohlar edi. Makka. Ko'zingga qara ey Abu Sufyon. Bu safar jiddiyroq harakat qilaylik. Uhudda bo'lganidek ishni yarim yo'lda qoldirsak, hozirdanoq uylarimizga qaytganimiz durust. Yo'q, yo'q. Bu so'nggi yurishdir. Qaytishimizda Muhammadni ortiq nafas olmayotgan holda ko'rasan. O'rtoqlaridan ham birontasi tirik qolmaydi. Badrda 8 kun turishibdi. Oldi sotdi qilib qo'llarini siltab-siltab ketishibdi. Quraysh qo'shini yo'ldan orqaga qaytgani, qo'rqib, ha, qo'rqib yuragini hovuchlab qaytgani hamma yerda ovoza. Bu safar oldingilarning alami chiqadi, ishonaveringlar gapimga. Chiqmasa, shu qadar insonning bir joyga to'planganiga achinaman. Xossatan yahudiylarning gijgilovuga uchganlar Madinada bitta ham musulmonni qoldirmaslik orzusi bilan ilgarilashardi. Nihoyat uzoqdan Madina tog'lari ko'rindi. Ertaga bu yerlarda burgut, qarg'a, quzg'unlar bayram qilishadi. Ularga katta bir ziyofat tayyorlab beramiz. Mana shu qilichlarimiz, nayzalarimiz tayyorlaydi ularning bu dasturxonini. Hozirdanoq yer bilan yakson o'liklarni ko'rganday bo'lyapman. Shu kabi o'zaro suhbatlar qurishib, ular Madina yaylovlariga kelib qo'nishdi. Faqat bu safar hayvonlari uchun mo'l-ko'l ozuqa topisholmadi. O't o'lan o'rilgan, somon yig'ib olingan edi. Uhudda bo'lganidek dalalarni, bog'larni payxon etish imkoniyatidan mahrum qolishgan edi. Abu Sufyon josuslari olib kelgan xabarni eshitib, aqldan oza yozdi. Nimalar deb aljirayapsan o'zi? Deb baqirdi. To'g'risini aytyapman. Shahar atrofi keng va chuqur xandaq bilan o'rab olingan. Ammo bu bo'lishi mumkin emas. Ko'zlarimiz bilan ko'rganimizni aytyapmiz. Shaharga kirishning imkoni yo'q.
Abu Sufyan başını bir zum quyi soldi ve uyga toldi. Bunday vaziyatga duch kelishini hatto hayoliga keltirmagan edi. Arablarga umuman notanish hiç qo'llanilmagan mudofaa qarshisida urushishga to'g'ri kelyapti. Toliyidan norozi bo'lib qattiq so'kindi. O'zim borib ko'zim bilan ko'rishim kerak dedi. Yoniga bir necha kishini olib olg'a yurdi. Xandaqni va uning ichida ishlayotganlarni ko'rdi. Xandaqning eni va bo'yi chuqurligini chamalab hisobladi. Keyin fikrini yonidagilarga bildirdi. Bu xandaqdan o'tish juda ham qiyin bo'ladi. Yahudiylar ham shu fikrda ekanliklarini bosh chayqab ma'lum qilishdi. Xandaqning u tomonida saf tortib turgan mu'minlar shunchaki bularning istiqboliga chiqishmagan axir.